Assalomu alaykum azizlar. Men bu videoni olishga majbur bo'ldim. Olish niyatim yo'q edi. Просто men juda ham bir siqilib ketdim. Ayanchli ahvolni ko'rdim tabiatda. Bunchalik deb o'ylamagandim. Eshitgandim, lekin bunchalikligini mana o'z ko'zim bilan ko'rdim. Hozir biz tabiatda dam oldik. Maza qildik, toza havodan bahramand bo'ldik, tabiatning go'zalligidan, Alloh yaratgan shunday mo'jiza go'zallikdan bahramand bo'lib o'tirdik. Mana qo'limda musor. Shuncha musor mana yig'dik. Shuncha dam olgandan keyin polni hammani musorini yig'ib chiqdik. Endi buni gapirish umuman niyatim yo'q edi. Bo'lmasa o'sha pamperslarni ichida musorlari bilan birga pamperslarni olayotganimda qo'ynim aynib ko'p aytib bo'lmaydigan darajadagi musorlarni yig'ayotganimizda o'zi syomka qilardim agar niyatim bo'lganda, lekin chidolmadim, to'g'risi majbur bo'ldim mana o'sha aytishga. Iltimos orqanglardan tozalab ketinglar, shunday go'zal tabiatni rasvo qilmaylik iltimos. Chunki biz bu joyni ham zo'rg'a qidirib topdik. Hamma joyni уже yopib qo'yishgan. Zo'rg'a mana shu yerga topib keldi, chunki biz tabiiy prirodada, dikий prirodada o'tirgimiz keldida. Dacha-pacha qilgimiz kelmadi. Tabiiy prirodada o'zimiz mana qilib palatkalar qurib, maza qilib yerda o'zimiz shashliklar qilib, maza qilib o'tirgimiz keldi. Shunaqa zo'rg'a topib keldik bu joyni. Chunki hamma joyni yopib tashlagan. Nima uchun? Hamma joyni musor qilyapti insoniyat. Unaqa qilmaslik kerak. Oxiri bunaqa tabiatga zor bo'lib qolmaylik, iltimos. Hamma narsani nimani qilsang xor, o'shanga bo'lasan zor degan. Iltimos. Xor qilmaylik. Alloh yaratgan shunday go'zallikni. Bu bizning vatanimiz, bu bizning tabiatimiz, bu bizning uyimiz. Uyimizda bunaqa o'tirmaymiz. Iltimos. Bu hammaga tegishli emas. Bu sal farosatdan kamroq odamlarga tegishli. Endi har kim o'zi biladi nima ish qilganini, lekin iltimos hammamiz orqamizdan tozalab ketsak, bunaqa rasvo bo'lib ketmaydi tabiat. Bu yog'i o'sha yoz, hamma dam olishga chiqadi. Iltimos shu narsaga e'tibor beringlar. Allohdan qo'rqish kerak.